ham O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangradi. Rasman Namanganda markazida bosh hakam taniqli mutaxassislardan biri Ilgiz Tantashev. Har ikkala jamoa sardorlari bilan kichik qur'on o'tkazib olmoqda. Sherali Jo'rayev Qizilqum sardori, O'tkirbek Yusupov esa Navbahor sardori. Darvoqa bugun Andrey Sapenko va Ziyodulla Abdurahmonov qanotlarda faoliyat olib boradi. Doston Mirzarayev. Demak, tarkiblar Navbahor Yusupov darvozada, Chermel Milovich, Golden Hoshimov orqa chiziqda, Ismoilov, Boltaboyev, Jokic, Yaxshiboyev yarim himoya, Iskandarov hujum ortida, Abduxoliqov markaziy hujumda. Temurxo'ja bugun sobiq jamoasiga qarshi o'ynab beradi. Qizilqum Ilyosov darvozani qo'riqlaydi, Tolmasov, Shukrullayev markaziy himoyachilar, Sherali Jo'rayev va Tarasov qanotlarda, Ifyani Rahmatov tayanch zonasida, Toshpo'latov hujum ortida, qanotlarda Mamatxonov va Kenjaboyev. Startni Navbahor amalga oshirmoqda, hakamning kuchidagi chalindi, Iskandarov orqa to'pni qaytardi va birinchi to'pni oldinga yetkazib berish. Ikkinchi qavatda kurash, Temurxo'ja Abduxoliqov sobiq jamoa Xo'jayev to'pga yetib kela oldi. Viktor, yaxshi pas. Bauma. Viktor Chukwuema Bauma. Nigeriyalik hujumchi 26-chi raqamda. Qizilqum asosiy tarkibida. To'rt asrot qoldirmoqda. Temurxo'ja, joyi pas, imkoniyat bor. Zarba va gol. 19-chi daqiqa. Jamshid bosli o'yinini maqtayotgandik, lekin mana bu hujumni o'tkazib yuborishdi. Chermel, Temurxo'ja Abduxoliqov o'yindan tashqari holat yo'q. Jamshid Boltaboyevda va Javohir Ilyosov oyoqlari orasidan to'pni o'tkazib yuboryapti. Toshpo'latov qoidani buzgan. Yaxshi zarbasi bor Islom Toshpo'latovni ham. Balkim ko'rarmiz bugun. Mana Iskandarov, Hoshimov va Fol. Jokichdan Fol. Boboma ancha ortga qaytib kurashlarda ishtirok etmoqda va aynan unga nisbatan hozir qo'pollik bo'ldi. Jamshid Iskandarov ajoyib harakat, Temurxo'ja Abduxoliqov, Hoshimov to'pni yuqoridan ko'tardi va Javohir Ilyosov xotirjam o'ynab berdi. Tark 21 markaziy hujumchi Temurxo'ja Abduxoliqov. Hozir esa Sanoyev to'p yonida. Hakam ruxsat berdi. Sanoyevdan yuqoridan pas, himoyachilar uzoqlashtirishmoqda. Yana bir urinish bo'ladimi? Javohir 10. Qanot vakillari Islom kirib bordi hozir. Pas berdi, o'tmadi uning pasi. Bauma Qizilqumda 13 durang. To'plar nisbati 59 ga 47 edi. Endi 60 ga 47. 3-6 nafar futbolchi jarima maydoniga kelgan. Navbahordan Iskandarov to'pni ko'tardi. Alek Talmasov qaytaryapti. Mamatxo'jayev, Jo'rayev, Mamatxo'jayev. Mana bu harakat uchun. Hozir yo'llansa ham bo'ladi. To'g'ridan to'g'ri darvozaga Islom, keyin 20 daqiqa o'ynaydi. Burchak to'pa. To'p yetkazildi. Zarba. Darvozabon to'pni qaytara olmadi. Navbahor vakillari esa ikkinchi golni nishonlashmoqda. Standartdan keyin Qizilqum mudofasida palapartishlik kuzatildi. Hozir aniq to'pni darvozaga yo'llagan. Hop. Igor Golban gol muallifi. Igor Golban
Navbahorning ikkinchi golini o'z hisobiga yozib qo'ymoqda. Bo'ldim. Legionerlarni sanab o'tganimizda uning nomini qayd etmagandik. Hozir yana bir xato. 3-0. Shohruz o'tkirbek Yusupov bugun dam olayapti. Hozir esa uning kasbdoshi Ilyosovning mana bu pasi. Oston Urunov. U ham hujumda ishtirok etdi. Iskandarov zo'r o'ynab berdi. Samandar Shukurullayev ham to'pni qaytara olmagan. Hozir o'tkirdik Yusupov. Bo'ldi qadrli do'stlar. Skandarov. Ajoyib pas. To'p o'tayapti. Asadbek Sobirjonov. Noaniq zarba yo'ldi. Bu jamoada Jamshid Skandarov yurak. Barchasini markazda turib bajarib beradi. Uning bir maromda stabil harakat qilishi Navbahorning muvaffaqiyatlarini ta'minlayapti. Yana bir to'qnashuv. Jokic jarohat olgan. Qizilqum vakilida ham jarohat bor ekanligini ko'ryapmiz. Bu Tarasov, rossiyalik futbolchi. Tarasovga nisbatan qoida bu. Tarasov to'p bilan iltifot berdi. Zarba darvozabon o'z o'rnida. To'g'ri, Javohir Ilyosovda ham xatolar bo'ldi, lekin baribir ancha zo'r o'ynagan daqiqalari ham. Ilgiz Tantashev esa Namangandagi o'yinni yakunlab berdi. Navbahor yirik hisobda Qizilqumdan ustun kelmoqda. Jamshid Boltaboyev 18-chi daqiqada hisobni ochdi. Ikkinchi bo'lim Igil Zolbin va Shohruz Norxonovning gollari. Navbahor 3 ochkoni qo'lga kiritayapti va musobaqa jadvalini ham yetakchilardan biriga aylanmoqda.